va odamlarni kechira oladiganlar taqvodorlar bo'ladi. Shularni hammasi muhsinlar bo'ladi. Alloh ularni yaxshi ko'radi. Masalan, bu oyat karimada ham Alloh taolo marhamat qilyapti. Ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu robbakum wa'malul khayra la'allakum tuflihun deb. Ey iymon keltirganlar, ruku qilingiz, sajda qilingiz va Robbingizga ibodat qilib ezgu ish qilingiz, shoyatki najot topsangiz. Bu oyat ham xuddi shunday qarang. Alloh taolo namozdan boshladi, ruku sajdadan boshlayapti. Ruku sajdani hamma ham qilishi mumkin. Munofiqlar ham masalan avval payg'ambar aslan davrlarida masjidga kelib safning avvalida o'tirganlar, lekin uni ixlos bilan qilish kerak. Shuning uchun ibodat qiling deb ta'kidlayapti. Alloh taolo davom qilyapti. Ibodat qilinglar. Va fa'alul khayra. Bularni hammasini yaxshilik deb nomlayapti. Ana shu yaxshilikni qiling, albatta najot topasiz. Qur'onda shoyatki degan ma'no albatta ta'kidni bildiradi. Namozdan boshlanganligi gap bekorga emas, chunki namoz muhim ibodat, uni hammamiz yaxshi bilamiz. Masalan, bir korxonani, ishxonani direktorisiz, boshlig'isiz, ish buyurmoqchisiz xodimingiz, bir misol bu. Insoniy aqliy bir tafakkuriy bir misol. Bundayroq ish bo'lsa, muhim bo'lmasa u ish, masalan, uni umumiy haftalik yoki oylik majlislarda ish rejasiga kiritib qo'yasiz. Yoki telefonda xabar qilib qo'yasiz, yo SMS yuborasiz, yo buyruq qilasiz. Agar muhim ish bo'lsa, topshirmoqchi bo'lgan odamingizni huzuringizga chaqirasiz. Yuzma-yuz gaplashib, unga shu ishni qilasan deb topshirasiz. Namozdan boshqa ibodatlarni Hazrat Jabroil alayhissalom ko'tarib keldilar payg'ambar alayhissalomga. Lekin namozni farz bo'lishda vositachi bo'lmagan o'rtada. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni o'zlarini chaqirib oldi Me'rojda va namozni yuklab berdi. To'g'ri-da, masalan, kasal odam, musofir odam roza tutmaydi masalan, uzri bo'lsa. Yo yo'liga imkoni yo'q odam hajga bormaydi masalan. Mol nisobga yetmagan bo'lsa zakot bermaydi, zakot farz bo'lmaydi, lekin namoz hammaga farz bo'ladi. Namoz hammaga farz bo'ladi. Kasal bo'lsa yotib o'qi, imon ishora bilan qalbda o'qi, uzr yo'q. Shuning uchun Alloh taolo oyat karimada namoz bilan boshlayapti. Lekin ruku sajda qilinglar, ibodat qilinglar va xayr ishlarni, yaxshiliklarni qilinglar, albatta najot topasizlar deyapti. Demak, yaxshilik birodarlar bu ibodatdir.